Ребята, ставьте лайк, кто ушел после 9 класса. Посмотрим, сколько нас. Yangi turmush qurganimizda kuniga 4-5 partiya tennis o'ynardik. Hozir ham o'ynab turibmiz. Faqat bir partiya o'ynab chiqib qolibdilar. Fotka для парня. Fotka для мамы. Fotka для лучшей подруги. Stalin kimligini bilasiz? Ha, bilaman. Kim? Boshlovchi bo'lganda. Ofarin, ofarin. Hitler kim bo'lgan? Hitler o'rslarda eng katta boshlig'i bo'lgan. Qo'ysang-chi, ha. Narsaga hayron qolaman-da, ozg'in qizlar aytar ekanki, "Men semizman." Bechira semiz qizlar, "Men normalniyman" der ekan. Xullas, men normalniyman-da, lekin shu normalniy ozg'in qizlarni yomon ko'raman, ayniqsa. Yo'q, biray. Na qadar zo'r. Ta'rifga so'z yo'q. Ikkinchisiga nima bor? Tatlik bor. Nima? Voy, tatlik bor dedim o'zi. Nima u? Tatlik nimalik bilmaysizmi? Yo'q. Xo'p, mana u issiq. Ha. Mana u go'sh. Ha. Sekin. Ha. Siz o'ylagan narsa emas, tatlik bunday olib bunday pishiradigan. Taşkanda yürekten sevgilerim taşkanda senin karaşların yadıma düşer. Asalka dediğimi? Minge kara o bedana. Agar yana bir martta meni yerimge canım, panım, uçup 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 zelit. Yeri takidan bu sev seni topup, çekegeyini yırtaman. Çüngels ki. Hitler endi podshoh bo'lganda katta. Xayr, SSR podshosi. SSR podshosi bo'lganda. Tekslan! Rauslan! Tekslan o'rtaga. Janob, ummon guruhini ishlab keldik. Darhol qoziq o'tkazilsin. Nossa! Ketish niyatim bor. Yo, meni yaxshi ko'rgan qizim bor. Men xiyonat qilmayman, erkakman men. Erkak kishi avvalan bor, erkak kishi bo'lish kerak. Gapingiz to'g'ri, qo'shilaman. Birovga erin tortolmaganman yoki o'ynash bo'lmaganman. Bo'ldi, tushundim. Cholliga tegmaganman, ikkinchi xotin, uchinchi xotin, to'rtinchi, beshinchi xotin bo'lmagan. Короче, смотри, играем сейчас в игру такой, смотри, если в орешка, то бухаем, если в орел, перекидываем.